eng katta mamlakatlarning prezidentlari yig'ilib turib, ertaga yomg'ir yog'sin degan qarorga qo'l qo'ysa ham yomg'ir yog'maydi. Dunyodagi hamma odamlar yig'ilib turib, ertaga qor yog'sin desa qor yog'maydi. Kim aytgani bo'ladi? Hammamiz chiroyli mashinani, keng hovlini, chiroyli ayolni, oltin kumushni yaxshi ko'ramiz. Bitta odam, "Yo, men yaxshi ko'rmayman" desa yolg'onchi bu odam. Qo'rqmay ayting, kim bo'lsa. Rizqingiz yozilgan, u albatta topib keladi. Ajal bir kunga yozilgan, rizq 80 yilga yozilgan. Shu 80 yillik rizqingiz kelmaguncha nima kelmaydi? Ajal kelmaydi. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi, astagfirullah billah. Va ilahukum ilahun vahid, la ilaha illa huvar rahmanur rahim. İlohingiz yagona ilohdir. U mehribon va rahimli ilohdan o'zga hech qanday iloh yo'qdir. Maida surasida aytadi: "Va ma min ilahin illallohu vahid." Yagona bo'lgan Allohdan o'zga iloh yo'q. Mana la ilaha illalloh deymiz. Mana shu kalima toyiba, pokiza so'z siz bilan bizni musulmonlarning safiga qo'shadi. La ilaha illalloh. Allohdan o'zga iloh yo'q. Iloh nima o'zi? Nabi sallallohu alayhi vasallam da'vatining avvalida "Ya ayyuhannas, qulu la ilaha illalloh tuflihu" deganlar. Ey insonlar, Allohdan o'zga iloh yo'q denglar, najotga erishasizlar. Al-ilah Alloh taoloning go'zal ismlaridan ekanligi Qur'on bilan va payg'ambarimizning hadisi bilan sobit bo'ldi. Al-ilah kalimasining ma'nosi. Uni ma'nosi qanaqa? Al-ilah ma'bud, ibodat qilinishlikka haqli zot. Va u bitta, u Alloh. Haq ma'bud Alloh taoloning yolg'iz o'zi. Allohdan boshqani inson o'ziga ma'bud qilib oladigan bo'lsa, demak, o'sha narsani iloh qildi. Bir narsa uchun xor bo'lyapsiz, bir narsaga itoat qilyapsiz, 100% itoat qilyapsiz, taslim bo'lyapsiz, demak, shu narsani iloh qilib oldingiz. Garchi siz sig'inmayotgan bo'lsangiz ham. Shu tijoratingiz sizdan nimani talab qilsa, so'zsiz bo'yinsunasiz. Halol harom, birodar haqqi unga qaramaysiz. Birovga zulm bo'ladi, birovga haq poymol bo'ladi, sizga qizig'i yo'q. Shu foyda bo'lsa bo'ldi. Shu tijoratingiz, shu foyda sizni har qanday ishga qilishlikka majbur qilyaptimi? Demak, tijoratingizni iloh qilib olibsiz. Dalil astagfirullah afaroayta man ittakhadha ilahahu hawahu deydi Alloh taolo. Ey Muhammad alayhisalom, havoyi nafsini o'ziga iloh qilib olgan kimsani ko'rganmisiz? Bizi ichimizdagi havoyi nafsimiz ham iloh bo'lib qoladi. Tushunarlimi? Nafsingiz nimani xolasa qilasiz. Nafsingiz nimani kutsasa qilasiz. Hech narsaga parvo qilmaysiz. Yoqmayaptimi? Qarindoshlaringizni uzib qo'yasiz. Yoqmayaptimi? Zakotni bermay qo'yasiz. Issiq bo'lib ketdi, bir saratonda kelib qoldi roza. Qo'y endi qiylanma deyaptimi nafsingiz? Tutmay qo'yasiz. Demak, siz nafsingizni o'zingizga iloh qilib olibsiz. Garchi nafsingizga sig'inmayotgan bo'lsangiz ham. Alloh taoloning yolg'iz o'zigina seni ilohing bo'lishli kerak, birodar. Haqiqiy oqillik ham shunda. Faqat Allohni o'zingga iloh deb bilishing. Shahvating emas, mansabing emas, shaytoning emas, havo nafsing emas. Agar sen Allohni haqiqiy ilohim deb qabul qilmasang, boshqalarni iloh deb qabul qilasan. Inson xohlasa xohlamasa nimanidir iloh qilib oladi. Inson xohlasin xohlamasin nimagadir bo'yinsunadi. Kimidir chizib bergan chizig'idan yuradi. Agar Allohni iloh qilib olmasang, o'zingga o'xshagan laym, pastkash bir insonni iloh qilib olasan. Shuning uchun Allohni iloh deb bil, boshqa narsa seni ustingda iloh bo'lmaydi. La ilaha illalloh. Haqiqiy ma'bud bu Alloh subhanahu va taolo. Iloh kim? Iloh u shunday zotki, u halol degan narsa halol. U harom degan narsa harom. U to'g'ri degan narsa to'g'ri, u noto'g'ri degan narsa noto'g'ri. Senda ixtiyor yo'q. Mana shu ilohning ma'nosi. Roza tutasan-da tutasan. Zakot berasan-da berasan. Hajga borganda boshingda do'ppini yechib yurasan-da yechib yurasan. Kiyimingni hammasini yechasan-da yechasan. Bu shariat, birodar, shariat.
Nimaga zakot berishim kerak? Qiylanib topganman. Nimaga roza tutishim kerak? Astagfirullah. Ya ayyuhannasu u'budu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ey insonlar, sizlarni va sizlardan ilgari o'tganlarni taqvo egalari bo'lishingiz uchun yaratgan Parvardigoringizga ibodat qiling. Ibodat faqat Allohga bo'ladi. Chunki haq ma'bud, haq iloh bu Alloh subhanahu va taoloning o'zi. Siz bilan biz dunyoda nimaga muhtoj bo'lsak, Alloh shuni yaratib berdi. Suvmi, havomi, kiyim-kechakmi, juftlarmi, ne'matlarmi? Yaratgan faqat Alloh taoloning o'zi. Bo'lganidan keyin ibodat qilinishlikka ham faqat Alloh taoloning o'zi haqli bo'ladi. Agar birodarlar yer yuzidagi eng katta mamlakatlarning prezidentlari yig'ilib turib, ertaga yomg'ir yog'sin degan qarorga qo'l qo'ysa ham, yomg'ir yog'maydi. Dunyodagi hamma odamlar yig'ilib turib, ertaga qor yog'sin desa, qor yog'maydi. Kim aytgani bo'ladi? Modomiki Alloh taolo haq iloh ekanmi? Hamma narsa uning qo'lida ekanmi? Ibodat qilishlikka haqli bo'lgan yagona iloh ham Alloh taolo bo'ladi. Astagfirullah. Va ilayhi yurja'ul amru kulluhu fa'buduhu va tawakkal alayhi. Ko'zimizni katta ochaylik. Bir muammolarimiz hal bo'lishi uchun kimlargadir yuguramiz. Biror bir muammoga kirib qolmasligi uchun kimlardir rozi qilishga harakat qilamiz. Qo'yinki kimidir roziligiga intilamiz. Nimagadir erishish uchun yoki nimadandir qutulish uchun. Robbimiz subhanahu va taolo bu oyatda aytayapti. Hamma ish Allohning o'ziga qaytariladi, bas uni o'ziga ibodat qiling, o'ziga suyaning. Kim aytgani bo'ladi? Har bitta narsaning haqiqati bor. Iymonning ham haqiqati bor. Yagona bo'lgan ilohga bo'lgan iymonning haqiqati bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, likulli shay'in haqiqatun. Har bitta ishning haqiqati bor. Endi iymonning haqiqati nima? Senga yetgan narsa, boshingga kelgan narsa taqdirda sendan o'tib ketishligi yozilmagan. Senga yetmagan narsa taqdirda senga kelishi yozilmagan. Shunga iymoning komil bo'lgandan keyin, aniq ishonganingdan keyin iymonning nima ekanligini tushunasan. Ozgina sharhlaylik. Mashinani urib olding. Yoki mashinani qo'pib urib ketibdi biroq. Bo'ldimi? Bo'ldi. Demak, shuni yozgan ekan Alloh. Agar shu nargi ko'shaga qo'yganimda, agar mana qilmaganimda dema. Bu bo'ldimi? Demak, bo'lish kerak ekan. Harakat qilding, sabab qilding, oshingdan chiqib qoldi. Buni ham Alloh xohlagan ekan, lekin sen sababni zo'r qilgansan. Birodar, ustingga kelgan narsa kelishi yozilgan. Ustingga kelmagan narsa kelmasligi yozilgan. Shuni qabul qil, iymonni mazasini totasan. Bir ishni qilib bo'lganingizdan keyin, bir natijaga erishganingizdan keyin, u sizga yoqadimi, yoqmaydimi, qadarulloh deysiz. Bu Allohning qadari. Allohning taqdiri shuna bo'lish kerak ekan. Agar desangiz, o'tib ketgan ishga shaytonga eshik ochib qo'yasiz. Agar deb bo'lmaydi. Insonning bu borliqda turishligining illati, hikmati, maqsadi bor. Bu yagona bo'lgan ilohga qulchilik qilishlik. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Men deyapti Alloh taolo, jinlarni ham, insonlarni ham toifasini menga ibodat qilish uchun yaratdim. Mana shu haqiqatni tushungan odam dunyoda saodat topadi, agar shu maqsadiga muvofiq kun kechirsa. Dunyoga nimaga kelganligingizni bilishligingiz o'zi sizni baxtli qilmaydi. Nozik joyi shu. Nimaga kelganligingizni bildingiz, bu yarim vaqt. Endi hayotda yashashingiz, qilayotgan ishlaringiz shu maqsadingizga muvofiq kelsa, shunda saodat topasiz. Aksar musulmonlar dunyoga nima kelganligini biladi. Allohga qulchilik qilishimiz kerak deb biladi, lekin shu maqsadga muvofiq ishni to'liq qilmaganligi uchun ularda baxti to'liq emas. Bilib qo'yganingizni o'zi sizni baxtli qilmaydi ekan. Tushunarlimi? Chanqadingiz, suv ichishingiz kerak, bo'lmasa o'lib qolasiz. Bilasiz. Suv turibdi quduqda. Borib olib ichmadingiz. Tirik qolasizmi? Bilishligingizni o'zi kifoya qilmaydi. Bilganingizga yarasha amal qilishingiz kerak. Endi bildi, amali qancha muvofiq bo'lsa, hayoti shunchalik saodatli bo'ladi insonning. Sen nimaga kelding, birodar?
ibodat uchun. Mana shu asosiy maqsad. Mana shu sabab bilan dunyoga keldingiz. Ota o'zini o'g'lini bir chet yurtga o'qishga jo'natdi, tabobatni o'rganib kelsin deb. Hali katta mamlakatga bordi. Haligi talaba. Katta mamlakat, katta shahar, u shaharlarda nimalar bor? Bog'roqlar bor, istirohat maydonlari bor, kinoteatrlar bor, stadionlar bor va hokazolar bor, yana universitet ham bor. Agar bu boladan so'ralsa, nimaga kelding bu shaharga deb? Nima deydi? Tabobat. Demak, qayerga borishi ham aniq. Nima ish qilishi ham aniq. U stadioni, u kinoteatrlar uni maqsadi emas. Biz ham dunyoga keldik, nimaga keldingiz? Allohga xo'jilik qilgani keldingizmi? Endi shunga yarasha yashang. Sizning dunyodagi saodatingiz, dunyoga nima kelganingizni bilishingiz va shunga yarasha ish qilishingiz. Inna sa'yakum lashatta. Shak shubha yo'qki, sizlarning sa'y harakatlaringiz xilma-xildir. Nima degani? Dunyoga nimaga kelganligini bildi. Lekin qilayotgan ishi bir xilmas odamlar. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh degan musulmonlar hammasi dunyoga ibodat qilgani kelganligini bildi. Lekin shu maqsadiga yarasha ish qilishlikda xilma-xil. Odamni bolasini ko'ziga bu dunyo chiroyli qilib ko'rsatilgan. Hammamiz chiroyli mashinani, keng hovlini, chiroyli ayolni, oltin kumushni yaxshi ko'ramiz. Bitta odam, "Yo, men yaxshi ko'rmayman" desa yolg'onchi bu odam. Qo'rqmay ayting kim bo'lsa ham. Chunki Alloh Qur'onda zuyina linnasi hubbu shahovat dedi. Linnasi odamlarga dedi, bu yerda musulmonlarga, kofirlarga emas, umuman inson zotiga shahovatlar chiroyli qilib ko'rsatildi. Hammaga qimmat mashina, yangi mashina, chiroyli hovli yoqadi. Chunki Alloh taolo aytdi. Endi inson mana shu ko'zga chiroyli ko'rgan narsaga erishishligini hayotdagi birinchi maqsadi qilib oldi. Bu odam tugadi endi. U dunyo matohiga yo yetadi yo yetmaydi. Yetmasa aniq baxtsiz. Yetsa ham baxtli bo'lmaydi chunki maqsadni noto'g'ri qo'ydi. Inson pul to'playdi. Inson mol orqasidan quviydi. Ha, birodalar, musulmon odam kambag'al bo'lgandan boy bo'lgani yaxshi. Kasal bo'lgandan sog' bo'lgani yaxshi. Zaif bo'lgandan quvvatli bo'lgani yaxshi. Hech kim dunyo matohini harom deya olmaydi. Lekin dunyo matohi maqsad emas. Bir inson dunyoga keldi, ibodat uchun kelganligini tushunmadi maqsadini. Dunyoda quvdi, yugurdi, yeldi, erishdi. Keyin umrining oxiriga borganda ana shu qo'lidagi boylik hech narsa emasligini tushunadi. Yigitlar, o'g'il bola hayoti davomida vafot etgunga qadar mana shu boylikka, dunyo matohiga uch xil qarash bilan qaraydi. Umrining avvalida boylik bu hamma narsa deb o'ylaydi. Endi umrining o'rtasiga yetganda, o'sha 40 bilan 60 o'rtasiga yetganda boylik hamma narsa emas ekan, boylik bir narsa ekan xolos. Chunki ba'zi ishlar bo'lar ekan pul bilan hal bo'lmas ekan. Endi umrining 3-chi qismiga borganda, o'sha 60 bilan 80 orasida moli dunyo hech narsa emas ekan deydi. Endi inson o'sha 80 ga kirguncha ettaroq shuni tushunsa, ha ishlaydi, boy bo'ladi, milliard topadi, trillion topadi, halol qism ibodat uchun o'zi, lekin boy bo'lish maqsad emas. Biz ham odamlarga o'xshab yasharmikimiz? Bir amata eshitganmisizlar shu gapni? Yo'q, amma, yo'q amaki. Siz odamlardaqa yashamaysiz. Alloh sizga yozgandaqa yashaysiz. Faqat siz maqsadingiz ibodat ekanligini tushunmadingiz, hayotingizdagi ishlar shunga mos kelsin. Siz zo'r yashaysiz. Muhim emas pulingiz qancha bo'lishligi. Harom xarish bilan, kazinolar bilan, aroq do'konlar bilan bir odam, musulmon odam 800 million dollar pul to'pladi. Ana shu arab ulkalarida. O'lim to'shagida yotibdi, ziyoratiga kelgan qorakadan so'rayapti, "Endi nima qilaman?" deyapti. Birovni haqqini yegan, birovni urgan, so'kkan, bir narsani tortib olgan, zulm qilgan, xullas ibodatdan uzoq. Havoyi nafsini iloh qilib, moli dunyoni iloh qilib, shu moli dunyo talab qilgan hamma narsani bajarib itoat qilib, mana o'lim to'shagida yotib, nima qilaman endi deyapti. Bu qora ketyaptiki, dunyodagi hamma boylikni sarf qilsang ham endi foydasi yo'q senga. Chunki o'layotgan paytda agar sadaqa qilib yuborsa ham birodarlar,
uni ajri sog' yurgan paytda qilgan sadaqasichalik bo'lmaydi. Agar haromdan topgan pulini hammasini sog' yurganda sarflasa ham, Alloh taolo pokiza zot faqatgina pokiza narsani qabul qiladi. Endi bu odamga foydasi yo'q. Mana bitta oyog'i yerga osilgandan keyin 800 million dollar puli bor odam pushaymon yeyapti. Endi nima qilaman deyapti. Inna sayakum lashatta. Sizlarda qiladigan sayo harakatinglar xilma-xildir. Dunyoga nima kelganligini bildi. Endi hayotda shunga muvofiq ishlayotganlarni kamdan kami 90% ustida. Ko'proq 50% tayida. To'g'rimi? Dalil taravih namozlarida masjidlarimiz to'ladi. Taravih namozlari tugagandan keyin masjidlarimiz huvullab qoladi. İstanbul'a bordingiz, Dubai'ye bordingiz, başka bir katta şehirge bordingiz, otelden joy oldingiz, uxladingiz, tunadingiz, tong otdi. Endi qayerga boraman deysiz. Shunda so'raladi, maqsading nima edi İstanbul'a kelishdan? Agar ilm talabida kelgan bo'lsang, jamiyaga borasan. Agar tijorat maqsadida kelgan bo'lsang, zavod, fabrika yoki bozorga borasan. Agar sayohat uchun kelgan bo'lsang, qadimiy bir osori atiqalarni ko'rishlikka borasan. Seni hozir nima ish qilishing niyatingga bog'liq. Birodar, dunyoga nima niyatda kelding? Nima maqsadda kelding? Dunyoga nima maqsadda kelganingni bilishing sen uchun eng muhim narsa. Endi undan keyingi qilinadigan muhim narsang shu maqsadingga muvofiq hayot kechirishliging. Bir odam dunyoga nima kelganligini bildi, Allohni tanidi, ibodatda bo'ldi, halol yashadi, farzandlarini islom iymon bilan tarbiyaladi, odamlar bilan go'zal muomalada bo'ldi. Hayotini Allohning manhajining ustiga qurdi. Çünkü nimaga kelganligini bildi. Shuning uchun uni qilgan hamma ishlari to'g'ri bo'ldi. Insonlar harakat qiladi, qilgan harakati ba'zida to'g'ri, ba'zida noto'g'ri. Mana mana stol. 1000 yil tursa ham qimillamaydi. Bu shunaqa bo'lib yaralgan. Lekin inson unaqa emas. Inson harakatlanadi. U yeyish kerak, ichish kerak, uxlash kerak, juft kerak, oila kerak. Ana shu kerak narsalarni qo'lga kiritishlik uchun harakatlanadi. Endi shu harakatlari maqsadiga muvofiq bo'lsin. Tushunarlimi? Muhimi pul topish emas. Muhimi qanaqa pul topish. Pul topasan, topasan. Rizqinga yozilgani albatta keladi senga. Insonning ajali uni quvgandan ko'ra, insonning ajali uni quvgandan ko'ra, insonning rizqi ko'proq quvolaydi. Shuni tushunib olaylik. Rizqingiz yozilgan, u albatta topib keladi. Ajal bir kunga yozilgan, rizq 80 yilga yozilgan. Shu 80 yillik rizqingiz kemaguncha nima kelmaydi? Ajal kelmaydi. Shuning uchun maqsad pul topish emas birodarlar. U rizq u Alloh yozib qo'ygan. Faqat shu rizqni qaysi yo'l bilan topishlik, shunisi qiziq. Jamiyaning talabasi oxirgi kursida, oxirgi egzaminiga kiradi 3 kundan keyin. Shu egzamindan o'tsa diplomni oladi. Bir mutaxassislikni qo'lga kiritadi, hayotdagi ishlar tekiz bo'ladi. Yaxshi mansabni egallaydi, topishi yaxshi bo'ladi. Kelajagi mana shu bitta egzaminga bog'liq bo'lib turibdi. 3 kun bor egzaminga. Endi nima qiladi bu bola? Hamma narsani chekka surib qo'yib turib 3 kun tayyorgarlik ko'rish kerak. Shu maqsadiga muvofiq harakat bo'ladi. Maqsadiga muvofiq harakat bo'ladi. Endi buni o'rniga ulpatlari kelib yura endi. Shunchasi bo'lgan, bu ham bo'lib ketadi deb turib, mayopkaga piknik yap chiqib ketsa nima bo'ladi? Uyaga chiqib kelsa bu ham harakat. 3 kun o'tirib kitob o'qisa bu ham harakat. Uni maqsadiga qaysi harakat muvofiq keladi? Shuning uchun birodar, saodat nimada? Maqsadni to'g'ri anglashda va shu maqsadga muvofiq harakat qilishda. Saodat dunyoga nimaga kelganligini bilishingda va hayotda qilayotgan ishlaring shu maqsadingga muvofiq bo'lishigida, shu ikkita narsada bor saodat. Nimada u? O'lchov va tushunchada. Tushuncha va o'lchovda. Hayotda yashayotganingizda qanaqa tasavvur bilan yashayapsiz? Nima paniyatlar bilan yashayapsiz biz tilda? Shu o'lchov tushunchangiz to'g'ri bo'lsa, siz saodat topasiz. Do'kondorni tasavvur qiling. Do'kondor do'konni ochgan, hamma tovarlarni qo'ygan, maqsadi nima do'kondan? Choyi bor, gazeta jurnali bor, qo'lida telefoni bor, o'tiribdi konditsionerli xonada, salqin yozda, issiq qishda.
keçkeçe oturup telefon oynaş imkaniyatı var. Keçkeçe oturup çay iç imkaniyatı var. Keçkeçe oturup maza kılış imkaniyatı var. Lekin savdo yok. O çayda içi yatıp, telefonda oynayatıp, gazeteden okuyatıp maza kıladı mı? Maza yok özü. Nimaga maza kımı yaptı? Çünkü savdo yok da, nimaga toru kim yaptı bu harekatı? Endi aksinçe, savdo şunaki yürgen ki bir pele çay içken vakti yok. Abed kıyan vakti yok. Canı hilanıp gitti. Lekin maza kıladı. Nimaga? Bo'layotgan harakat maqsadiga yetkazyapti uni. Shuning uchun birodar, siz dunyoga nima kelganingizni bilib oling avval. Ibodat uchun keldingiz. Dalil: "Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun." Insonlarni ham, jinlarni ham menga ibodat qilsin deb yaratdim, deyapti. Siz kambag'almisiz, boymisiz, muhim emas. Ibodat bo'layaptimi? Ko'pmi, yetmayaptimi, muhim emas. Maqsadingizga qilayotgan harakatingiz to'g'ri kelyaptimi? Siz saodatli insonsiz, tushuning shuni. Demak, seni baxtli bo'lishing qilayotgan fe'l-atvoring, harakating maqsadingga muvofiq bo'lsa. Qachon baxtsiz bo'lasan? Maqsadingga qilayotgan ishlaring, harakatlaring teskari kelsa. Endi kimdir aytishi mumkin. Endi domla, endi bitta odam pul topish deyla maqsad qildi. Qilayotgan hamma ishi shunga to'g'ri keladi. Shu odam ham baxtli bo'ladimi? Siz aytyapsiz. Maqsadingga qilayotgan ishing to'g'ri kelsa baxtli bo'lasan, deyapsiz. Endi faqat pul topaman degan odam, maqsadi shu, pul topadi. Shu odam baxtli bo'ladimi? Biz aytgan formula bo'yicha bo'lish kerak. Javob yo'q. Bu odam baxtli bo'lmaydi. Chunki maqsadi noto'g'rida. Maqsad noto'g'ri bo'lgandan keyin o'gan qilgan harakati ham o'z-o'zidan noto'g'ri bo'ladi. Ana shu Ramazon darslarida aytib o'tdik. Apple kompaniyasining xo'jayini Steve Jobs 56 yoshida oshqozon osti bezini saratonidan o'lib ketdi. 8 milliard dollar qoldirib ketdi. Oldiga dunyoda biznesda cho'qqiga chiqish, katta daromad qilishlik degan maqsad qildi va shunga yetdi. Mana maqsadiga harakati to'g'ri keldi, natijaga erishdi. Shu odam nima deb o'ldi oxirida? O'lim degan haqiqatni oldida oliy haqiqatni oldida meni topgan asam sariq chaqaga ham arzimaydi ekan dedi. Mana savolga javob chiqdimi? Maqsadni noto'g'ri qo'ydingmi? Garchi u maqsadingga qilayotgan ishing to'g'ri kelsa ham, shu maqsadingga erishsang ham sen baxtli bo'lmaysan. Maqsad to'g'ri bo'lsin. Allohning qulchiligi qilayotgan ishlarimiz qanchalar maqsadimizga muvofiq bo'lsa, saodatimiz shunga yarasha belgilanadi. Bitta gapni qaytaryapti deyapsizlarmi? Asosiy gap shu o'zi. Qarang, shu Steve Jobs nima deyapti? O'limidan bir necha kun oldin turibdi YouTube'da, qaranglar. Meni hayotim muvaffaqiyatning ramzi bo'lib ko'rinadi odamlarning ko'zida. Men biznes olamidagi eng yuqori cho'qqilarni egalladim. Lekin hayotda ishimdan boshqa quvonchim yo'q edi. Ulg'ayganimiz sari, tushunib yetamiz ekan shu narsani. Nimani? 30 dollarlik kashilyoga ham, 300 dollarlik kashilyoga ham bir xil pulni sig'dirar ekan. 300 dollarlik soat ham, 30 ming dollarlik soat ham bir xil vaqtni ko'rsatar ekan. 30 ming dollarlik mashina ham, 300 ming dollarlik mashina ham bir xil masofaga olib borar ekan. Agar samolyot qulasa, biznes klassdamisiz, ekonom klassdamisiz, yerga bir xil tushasiz ekan. Siz odamlarga pul berib turib, siz uchun mashinani haydatib qo'yishingiz mumkin ekan. Siz pul berib turib odamlarga sizga pul topishlikka ishlatib qo'yishingiz mumkin ekan, lekin siz hech kimni ustingizga kelgan dardni tortib berib pul bera olmaysiz ekan. Ajal degan narsa kelganda meni o'rnimga o'lganda pulni bera olmaysiz ekan. Meni shuncha topgan obro'yim, shuncha topgan boyligim, hurmatim o'lim degan haqiqatni oldida sariq chaqaga ham arzimas narsa ekan. Bu odam maqsadni noto'g'ri qo'ydi, garchi ishlar shu maqsadga to'g'ri kelsa ham, maqsadiga erishgan bo'lsa ham dunyodan baxtsiz chiqib ketganligini aytyapti. Bizda 8 milliard dollar bo'lmaydi akalar, ukalar. Bo'lmaydi bizda. Yetgan odam o'sha cho'qqiga chiqib turib, bu maqsad noto'g'ri ekan deb o'lib ketyapti. Shuning uchun birodarlar, "Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun." Men insonlarni ham, jinlarni ham faqat o'zimga ibodat qilishlikka yaratdim dedi. Maqsad to'g'ri bo'lsin.
Dünyada birodar qilayotgan ishlaring shu maqsadinga to'g'ri bo'lsin, muvofiq bo'lsin, albatta saodat topasan. Endi eng to'g'ri maqsad bu Alloh taoloning qulchiligi. Insonlarni ham jinlarni ham menga ibodat qilsin deb yaratdim dedi Alloh subhanahu va taolo. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum va assalomu